Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetu lil muttaqin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in amma ba'd. Cenab-ı Allah subhanahu ve teala ve tekaddeski hamdü sana Peygamberimiz Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dua selam yollap boğandan keyin maqsad kelsek bugün sözlemoqchi bo'lganimiz Najmuddin Umar An-Nasafi rahimahullah yazgan Aqaid An-Nasafiyya namlıq kitapның 6. dersi. Sifat bölümü geldik. Endi Musannif rahimahullah bunundan ilgili derslerde Allah subhanahu ve taala ve taqaddasning yani bu alemning o'zgarib turadiganligi, har qanday o'zgarib turadigan narsa yo'qdan bar qilinganligini. Demak, alem paydo qilingan, yo'qdan bar qilingan şey ekanligi. Ne isbotlab bo'lgandan keyin har qanday yo'qdan bar qilingan, paydo qilingan, yasalgan narsani chuqur bir yo'qdan bar qilguvchi, paydo qilguvchi, bir yasug'uvchi bo'lish kerak. Bu degan bir aqliy bir savat. Bu aqliy bir savat. Ya'ni har qanday bir yasalg'uvchini, yasalgan bir narsani bir yasug'uvchi bo'lish degan aqliy bir savat. Shuning uchun mana shu aqliy bir savat hammadan biladigan aqlli bir gap, ya'ni har qanday bir yasalg'uvchini bir yasug'uvchi bo'lish kerak. Iz karvanni ko'rsatadi. Tutun o'tni ko'rsatadi. Tutun o'tni ko'rsatadi. Bundaq as-sama'u zatul abraj vel ardu zatu fijaj vel bahru zatu amvaj. Bir yaratqich shuni ko'rsatmasmi? Tabiiyki ko'rsatadi. Ya'ni demak biz bu paydo qilingan olamni bir paydo qiluvchi borligini, buning bor bo'lishi vojibligini, vojib vujud ekanligini isbotladi. Uning keynidan bu zotning qadim ekanligini, ya'ni qadimdan tortib bor, buning avvalisining ibtidosi yo'q ekanligini isbotladi. Undan keyin bu zotning bir ekanligini, agar bu ikkala qilib qolsa, bu olamning nizomi mundaq nizomli turmaydiganligini isbotladi. Undan keyin bu zotning hayot ekanligini isbotladi. Agar bu hayot bo'lmasa, mundaq nizomliq olamni yasayolmaydiganligini. Undan keyin bu zotning qodir ekanligini, qudrati bo'lmasa, mundaq nizomliq olamni yasamaydiganligini. Undan keyin olim ekanligini, olim bo'lmasa, mundaq nizomliq, mundaq go'zal fan texnikalik olamni yasamaydiganligini. Undan keyin sami', harni anglab turadiganligini, basir, hammani ko'rib turadiganligini. Undan keyin shoir o'z oldiga irodasi bor. O'z oldiga nimani xohlasa shuni xohlay oladigan, nima xohlig'ini qila oladigan, xohlig'uvchi va iroda qilguvchi ekanligini isbotlagan edi. Undan keyin mutakallim ekanligini, ya'ni so'zlig'ichi ekanligini isbotlagan edi. Endi u sifatlarning hammasi nima edi? Alloh taolaning asma as-sifat, ya'ni Alloh taolaning go'zal ismlaridan. Ya'ni Alloh taolaning go'zal ismlaridan aql orqaliqmi shu ismlar bo'lmasa bo'lmaydi. Aql orqaliqmi o'ylab topqilib bo'ladigan, ya'ni iloh bo'lish uchun, olamni paydo qiluvchi, yasug'uvchi bo'lish uchun chuqur mush ismlar bo'lish kerak. Mush ismliq, mundaq ataladigan zot bo'lish kerak degan aql orqali topqilib bo'ladigan va naql orqaliqmi Qur'oni Karimda har bir necha oyat kelgan intayin kuchlik bir dalillar bilan biz Alloh taolaniki 8 xil ismini bayon qilib o'tgan edik ilgirki darsimizda. Alloh taolani. Endi bugungi darsimizda bo'lsa Alloh taolaning sifatlar haqida to'xtalib o'tamiz. Musannif rahimahullah deydi, biz aldı bilen nesni bir kısaca so'zlab o'taylik.
Musannif rahimahullah deydi. Ve lehu sıfatun ezeliyetun qaimetun bizatihi. Yani o Allah subhanahu ve teala ve tekaddesinin o alemni payda kılgıcı vacibel vücut boğan Allah subhanahu ve teala ve tekaddesinin ezeli boğan o Allah'ın zatı bilen turulduğun üzüge has sıfatları bardır. Ve hiye la huve ve la gayruhu. O sıfatlar o Allah Teala'nın üzümü emez ve la gayruhu. Allah Teala'nın gayrumu emezdir. Ve hiyel ilmu. O sıfatlar olsa ilimdir ve kudrettir, hayattır ve kuvvettir ve semi' yani anlaştır vel basar yani görüştür vel irade irade kılıştır vel meşi'e yani hahiştir vel fi'lu yani bir şeylerin işlerini kılıştır ve tehliku yani ve yaratıştır ve terziku ve rızık buluştur vel kelam yani sözleştir, kalamdır. Demek Allah subhanahu ve teala ve tekaddesinin mana şu tüvende sözle ütülgen sıfatları bardır degeni yani bu şu asasi sıfatlardır. Asasi sıfatlar. Kalan Allah Teala'nın 99 isim sıfatları hemmisi bu şu sıfatlarının içine kirip gidiyor. Bu sıfatlarının ki içine kirip gidiyor. Yani bu sıfatlar çoğun cihetten üçkü bilinir. Biri sıfatul kemal yani biri sıfatul celal yani biri sıfatul cemal. Sıfatul kemal degen Allah subhanahu teala taqaddasa mana biz so'zlab o'tgan bu shu biz aqida bilimida o'qiydigan bu shu sifatlarni sıfatul kemal yani ma'naviy sifatlarni sıfatul kemal deb ataydi. Sıfatul cemal degen Allah Teala'nın Er-Rahman, Er-Rahim, Er-Rauf, El-Halim degandek sıfatları sıfatul cemal deb atiladi. Onun keyin sıfatul celal degan Allah Teala'nın El-Qahhar, El-Jabbar, El-Muntakim degandek sıfatları sıfat el-celal deb atiladi. Endi bu Allah subhanahu ve teala ve tekaddesinin sıfatlarını biz kısaca düşündürüp biteyli. Musannif rahimahullah ve de ve lehu sıfat yani o Allah subhanahu ve teala ve tekaddesinin sıfatları vardır dedi Musannif rahimahullah. Yani Allah subhanahu ve teala ve tekaddesinin bir kancı türlük sıfatları var. Bir yerde söylediğimiz bu bir kancı türlük sıfatlardan bakas bir türü. O bir tür olsa yani sıfat el-maani. Sıfat el-maani. Yeni bir atalgısı sıfat el-zati. Hem de bu birinci türlerin bir türünde yaparsak savakdaşlar, karındaşlar hayran kalışı mümkün. Bu sıfat-ı maani, sıfat-ı zati diye kanda diyen yaptı. Başka sıfatlar kanda dediyse biz şunu için tefsili sözle bitip gideyle. Allah Teala'nın tüvendikidek türlerge bölünülen sıfatları var. Birinci esma-u sıfat. Esma-u sıfat. İsim yani. Sıfat isimleri birinci. Onu biz ilgili dersimizde sözle ötüşüne oxşan Allah Teala'nın 99 isim sıfatları hem şunu çekildi birinci. İkincisi sıfa nefsiye. Sıfa nefsiye de birisi var. Sıfa nefsiye degen yani o bir tane fakat Allah degen yani vacibel vücut Allah degen Allah Teala'nın ismi bu sıfa nefsiye vacibel vücut. Allah degen Allah Teala'nın ismi zatının ismi alem. Vacibel vücut degen sıfa nefsiye de atılıyor. İkinci türlük sıfat olsa sıfat selbiye. İkinci türlük sıfat selbiye. Bu sıfat selbiye degeni selbi deb atılıp kalışın sebebi çünkü bu sıfat selbiyede Allah sıfat selbiye olamiz Allah Teala'nınki Allah Teala'ga layık gelmeydiğen
noksanlık sıfatlarını hemmini Allah Teala'dan biz nefi kılımız. Yani Allah Teala mındaq noksan nalayıq sıfatlardan pak türde paklayımız. O sıfatları bolsa mesela Allah Teala'nın kadimliki. Kadimlik sıfatıdan Allah Teala yanını payda olğan emas degen selip çıkıdı yani. Baqa Allah Teala'nın baqa sıfatı Allah Teala mengü baqi qağıcıdır deseken Allah Teala tüyap qalmaydı. Allah Teala ölüp qalmaydı. Allah Teala yok olmaydı degen sıfat çıkıdı. Ve muhalefetul havadis de bir selbi sıfatı var yani. Havadis payda olğan narsalarga o'xshamaslik. Yani bunu uçqayna. Unkendan Allah Teala'nın qiyamu bin nefs de bir sıfatı var. O sıfat selbi yani üzüge taynıp turuş degen yani başqalarga muhtaç olmaslik degen gap çıkıdı. Unken vahdaniye Allah Teala'nın vahdaniyet degen sıfat selbi yani la şerike leh degen boldu. Allah Teala birdir desek yani Allah Teala şirk yok. Mana hammasi sıfat selbiye deb ataladi. 5 tane sıfat selbi var. Onundan Allah Teala'nın yine sıfatlarının türlerinin içinden sıfatul maani. Sıfatul maani de bir sıfatları var. Bu ne? Sıfat-ı zati de muhataladı. Sıfat-ı zati de çünkü bu sıfatlar hemmesi Allah Teala'nın zatı bilen tutkan. Bu sıfatlar biz söylep ötken sıfatlar ma yuqorqidek yok bir narsani inkar qilgan, itibarli sıfatlar emas. Bizga amiliyati bor bo'lgan, lekin Allah Teala'nın zatı bilen tutkan sıfatlar. Bunu sıfat-ı zati deb atalgan bu. Yani sıfat-ı zati desek bu çağda bu 8 xil sıfat. Olsa mesela el-kudra Allah Teala'nın kudret sıfatı, Allah Teala'nın ilim sıfatı, Allah Teala'nın ki hayat sıfatı, Allah Teala'nın sema' sıfatı, Allah Teala'nın basar sıfatı, Allah Teala'nın irade sıfatı, Allah Teala'nın kalam sıfatı, Allah Teala'nın tekvin sıfatı mana mujlanması sıfatul maani de matludu ve sıfat el-zati de matludu. Hem de sıfatul zati de atılışı da bunun karşısı da yani sıfat-ı fi'li de bir sıfat var. Sıfat-ı fi'li. Şunun karşı halette sıfat-ı zati de batılıdı. Hem de bu sıfat yine de sıfat thubuti de batılıdı. Sıfat thubutiye de batılıdı. Ne bilgi karşı? Sıfat selbi karşı sıfat thubuti. Yani Allah Teala'nın bir sıfatını yok kılış. Allah Teala'nın bir illetini yok kılış için kâmi belki Allah Teala'ga bir sıfatını muqumlaş için kâmi sıfat thubutiye etken gap. Anladın? Onu yani bir sıfatlar birisi karşı halette tutuşmamında. Onun dekin yeni bir Allah Teala'nın sıfatlarının yeni bir sıfat şu ki sıfat maneviye de bir sıfat var. Sıfat maneviye. Sıfat maneviye degen yani Allah Teala'nın ki ne buluşu Allah Teala'nın kudretlik buluşu, Allah Teala'nın ilimlik buluşu, Allah Teala'nın anlıqçı buluşu, Allah Teala'nın körgüçü buluşu, Allah Teala'nın irade qılıcı buluşu, Allah Teala'nın sözlükçü buluşu, Allah Teala'nın yoxdan var qılıcı buluşu degəndək Allah Teala'nın ki sıfa maneviyaları. Demek bu itibarlı sıfat. Bu itibarlı sıfat yani Allah Teala'nın esma sıfat olan sıfat-ı maaninin ki ikisinin bir kişi nasıl bağlı bir sıfat bu. Demek biz en ahirdeki bir sıfat var sıfat fi'liye. Sıfat fi'liye. Bu sıfat fi'liye sıfat zatiyeye karşı halde. Yani sıfat zatiyeye Allah Teala'nın zatı ta'alluq var. Yani Allah Teala ilimliktir, Allah Teala kudretliktir, Allah Teala sözlü gücüdür, Allah Teala anlı gücüdür, Allah Teala kör gücüdür, Allah Teala sözlü gücüdür, Allah Teala halı gücüdür, Allah Teala degen hayattır degen muamesi sıfat zatiye Allah Teala'nın zatı ta'alluq sıfatı olsa sıfat fi'liye degen şu tekvin yani Allah Teala yoxdan var qılğıçıdır. Allah Teala yaratqıçıdır. Allah Teala rızıq bergüçüdür. Allah Teala tirildirgüçüdür. Allah Teala öldürgüçüdür diye hammasi sıfat fi'liye. Bunu tekvin de bu sıfatın hammasi Allah Teala'nın tekvin degen sıfatıga yenib ketdi. Demek bunlardan biz sıfatlarının hammasini umumi jihatdan biz tushuntirib o'tgan bo'ldik Allah Teala'nın ki mushunda bir so'z yuqorida so'zlab o'tgan şekilde şu türlerge bölünadigan sıfat bölümleri var. Endi bugun so'zlamoqchi bo'lganimiz biz Allah Teala'nın sıfat zatiye. Yeni bir atalgısı sıfat-ı maani deb ataladigan sıfatlarını so'zlamoqchimiz. Endi
saboqdoshlarniki kallasi shu gap qilishi mumkinki, biz ilgari Alloh taolaning mushu sifatniki ismi fa'il shakldagi al-hayy, al-qodir, al-alim, as-sami', al-basir, ash-sha'i, al-murid degan sifatlarni biz o'tib buni ayrim endi buni al-qudra, al-ilm deb ayrim buni so'zlab ekamsak bo'ladi. Buni kelishlikki nima zurriyati batdi deb ularning kallasiga kelib qolsa, buni ayrim so'zlab keltirishniki hikmati shuki, birinchi aqida bilimida ijmoliy so'zlashga bo'lmaydi, umumiy so'zlashga bo'lmaydi. Chuqur tafsiliy so'zlash kerak. Nimishqa aqida bilimini bir dana tarmoq qilib qolsa-mu iymonga daxl tarj etganlik uchun buni tafsiliy so'zlash intayin muhim. Ikkinchisi buningda Mu'tazila guruhi g'ilat bor. Chunki Mu'tazilalar Alloh taolaning sifatlarini yo'q. Alloh taolaning sifatlari Alloh taolaning o'zidir. Alloh taolaning boshqa Alloh taolaning sifati deb bir narsa yo'q deb Mu'tazila inkor qilganlik. Shuning uchun buni ayrim keltirganlik. Buni sababi mana shu. Endi yana biri biz bugun bu so'zmoqchi bo'lgan Alloh taolaniki bu 8 xil sifatul maani deb qo'yamiz endi. Sifatul zati. Bu sifatlarning nimada yine ayrım keltirdi deganda, nimada buni ismi masdar shaklida ayrım keltirdi buni. İsmi fa'il shakldagi shu yetmasmi desa, mesela bu lug'at nuqtasidan ilib aytganda, ya'ni lug'at nuqtasini ilib aytsak, ismi masdardan yerilib, türlünüp chiqqan ismning birer shayga to'g'ri, uygun kelishi, o isimning yerib elingan o'rningmi o shayga to'g'ri kelishini isbot taqozo qildi, talab qildi. Ya'ni mesela Alloh taolaning alim degan ismining, al-alim degan ismining Alloh taolaga to'g'ri kelishi, ya'ni Alloh taolani alim deb sifatlasak to'g'ri bo'lsa-da, to'g'ri bo'lgandan keyin demak şu alim degan ism elingan masdar nima? Al-ilm. Ilm degan sifatningmi Alloh taolaga uygun kelishi, to'g'ri kelishini talab qildi. Alim to'g'ri kelgandan keyin ilmni to'g'ri keldi. Ya'ni bundoq chiqib aytganda, alim degan ism ilmi odamga to'g'ri keldi. Alim degan ism ilmi kishiga to'g'ri keldi. İlmi yo'q odamga alim desa olmaydi. Demak, ya'ni Alloh taolani alim desak bo'lgan ekan, Alloh taolani ilmlik desakmi, yana bo'laverdi. Demak, ilmi yo'q bo'lsa alim bo'lmaydi. Shu Alloh taolaning ilm deb o'ziga bir sifa al-maani deb ataladigan sifati bor. Demak, alim bo'lganda nima? Ism, sifat deb ataladi. Alim ism as-sifa. Ism as-sifat deb ataladi. Al-ilm nima? Sifa maani deb ataladi. Demak, Alloh taolo ilmlik zotdir deganni ko'rsatmoqchi. Endi biz 5ta so'zlab o'tdik. Alloh subhanahu va taolo va taqaddasning bu sifatlarni ayrim keltirishimizdagi maqsad. Ya'ni o 5tiki al-alim degandan Alloh taolaning ilmi borligi chiqib turdi. Ilm degan sifat borligi chiqib turdi. Bu ayrim keltirishni nima keltirdiğimiz deganda Mu'tazilaga qarshi keltirdik degan. Mu'tazila nima dedi? Mu'tazila guruhi mundaq bir savol kelgan, masalan, Alloh taolaning olamni yaratquchining ilm otliq, masalan, bir azaldan tatib bo'lgan, Alloh taolaning zoti bilan turadigan, Alloh taolaning zoti, ya'ni vojibal vujud, ya'ni borligi vojib bo'lgan zot degan uqumdan ziyoda bir uqumni bildirgan. Barliq vojib bo'lgan zot degan masalan al-ilm desak, Alloh taolaning ilm sifati, masalan, vojibal vujud degan ism bergan uqumdan boshqa bir uqumni bildirgan ismi bormi, ism sifatlari bormi yoki yo'qmi degan vaqtga kelganda, falsaflar va mu'tazilalar shundoq gumon qilishdiki, Alloh taolaning sifatlari Alloh taolaning zotining aynidir. Ya'ni
Yani mundaqcha aytganda, yani Alloh taolo bir narsalarni bilish tarafini ilib aytsak Alloh taolo olim. Bir narsaga qodir tarafini ilib aytsak Alloh taolo qodir. Lekin Alloh taoloniki o'z oldiga bir nimasi yo'q. Ilm, qudrat deb Alloh taoloning sifati yo'q deb Mu'tazila guruhi shundoq inkor qildi. Va buni illat keltirib biz bunda desak, taaddudul qudamma degan gap kelib chiqmaydi. Ya'ni demak bu sifatlarni biz bor desak Alloh taoloning sifatlari bir qadim bo'lishi kerak, qadim zot bor bo'lishi kerak. O sifatlar hammasi qadim zot bor bo'lsa, u chaqda bir muncha iloh bor degandek gap bo'lib qoladi. Shunga biz buni hammani yo'q deymiz, u sifatni yo'q deymiz deb Mu'tazila guruhi munda dedi. Munda degandikin buningga ahli sunnat va jamoat javob berib dediki, ahli sunnat va jamoat javob berib dediki, Alloh taolaning qadimiy bo'lgan, azaliy bo'lgan Alloh taolaning zoti bilan, ya'ni Alloh taolaning azaliy bo'lgan, Alloh taolaning zoti bilan turadigan, Alloh taolaning zoti mustaqil emas, Alloh taolaning zoti bilan turadigan Alloh taolaniki sifatlari bor. Endi sizlar degandek, ya'ni bo'lishi imkonsiz bo'lgani, bo'lsa bo'lmaydigan nima? Qadimiy zotlarning ko'p bo'lishi. Ya'ni qadimiy bo'lgan, qadim zot bo'lgan zotniki ko'p bo'lishi. Nima emas? Sifatlar emas. Ya'ni qadimiy zot bir bo'lsa bo'ldi. Ya'ni qadimiy bo'lgan zot bir. Faqatlam vojibal vujud. Vojibal vujud faqatlam bir. Faqat bir, ikki emas. Lekin bu vojibal vujudning sifatlari intayin ko'p. Hatto biz bilmaydigan sifatlarimiz bor. Mana bu Mu'tazilaga qarshi beradigan javobimiz mumkin emas o'g'ini. Ya'ni agarda ko'p bo'lib qolsa, bir muncha iloh kelib chiqgan bunda xato chiqib chiqqani nimadir? Sifatning ko'p bo'lishi emas, balki nima zotning ko'p bo'lishidir. Lekin sifatning ko'p bo'lishidan zotning ko'p bo'lishi kelib chiqmaydi deb bunga bunda javob beramiz. Endi Musannif rahimahulloh dediki, "Va lahu sifatun azaliyatun." Endi birinchi Alloh taolaning sifatlari bordir deb alohida keltirishda, ya'ni Mu'tazila Alloh taolaning sifatlari yo'qdir degan Mu'tazilaga qarshi gap bo'ldimi? Ikkinchi azali, Alloh taolaning sifatlari yangidan paydo bo'lgan emas, azaldan tatib bordir. Endi azaldan tatib bordir degani, yana bu karramiya deb bir tariqa bor. Aqida izib ketgan ozg'in tariqalarning ichida karramiya deb bir tariqa bor. Bu tariqa dediki, Alloh taolaning sifatlari bor. Biroq bu sifatlar hammasi yangidan paydo bo'lgan sifatlar. Qadimdan paydo bo'lgan emas. Ya'ni Alloh taolo xalqni yaratib bo'lgandan keyin xoliq deb atalgan. Xalqqa rizq berib bo'lgandan keyin roziq deb atalgan. Olamni yasab bo'lgandan keyin soni deb atalgan deb, masalan, bunda Alloh taolaning sifatlari kim paydo bo'lgan deb shunda degan, karramiy degan bir tariqa. Shu tariqalarga qarshi ahli sunnat va jamoat aqidasidagi mu'min musulmon olimlarimiz Alloh taolaning sifatlari azali, ya'ni yangidan paydo bo'lgan emas. Alloh taolo hech nimani yaratmasdanmi xoliq. Hech nimani yaratmay turibmi xoliq. Hech kimga rizq bermay turibmi roziq. Olamni yaratmay turibmi soniul alam. Deb Alloh taolaning har bir sifati qadimdan tatib bor sifatidir, yangidan paydo bo'lgan sifat emas. Deb buni illat keltirib, uni nimishqa deysiz desa, nimishqa desa, chunki yangidan paydo bo'lgan narsalar Alloh taolaning zotiga tayinib tura olmaydi. Yangidan paydo bo'lgan, yo'qdan bar qilingan narsalarning sifat bo'lsin, hayqana narsa olsun, Alloh taolaning zotiga tayinib turishi mumkin emas. Nimishqa? U yangidan paydo bo'lgan narsa, hodisa, biz darsni boshlab o'tgandek, hodisalar biz nima olamni isbotlagan joyda qanday isbotladik? Olamning yangidan paydo qilinganligini, yo'qdan paydo qilinganligini isbotlagan vaqtimizda biz hodisa degan narsalar shu olamda, ya'ni nimalar, jismlarda, moddalarda yuz beradi. Hodisa deganning yuz berganligini biz o'z ko'zimiz bilan ko'ramiz. Paydo bo'lganligini o'z ko'zimiz bilan ko'ramiz. Shu hodisa paydo bo'lgan narsaning o'zimi hodisa o'ti. Hodisa paydo bo'lgan narsaning o'zimi hodisa o'ti. Chunki u ikkisi hodisa bilan nima jismlar, moddalar ayrilmaydi deb shunda tushundiganman. 5 ta. Alloh aqliy bilim orqali Alloh taolaning sifatlash bosqichida shunda degan edik. Endi men kelib Alloh taolaning sifatlari yangidan paydo bo'lgan, Alloh taolo qadim desak,
Bunun nima gap lazım keldi bu gapdan yana? Yani o'xshashlar. Alloh taolo yangi paydo bo'lgan gap chiqadi o'chada. Anday yo'q bu yerda. Shuning uchun Alloh taolaning sifatlari hammasi qadimdir. Qaimatun bi zatihi. Alloh taolaning sifatlari Alloh taolaniki zotiga tayinib turdi. Ya'ni o'z oldiga mustaqil. Alloh taolaning sifati bilak yerda, Alloh taolo bilak yerda emas. Alloh taolaning sifati bilak bir shaxs, Alloh taolo bilak bir shaxs emas. Alloh taolaning sifati o'z oldiga mustaqil emas, balki Alloh taologa tayinib turdi. Alloh taologa tayinib turdi. Chunki sifat degan mavsufdan ayrilmaydi, bu aqlli qoida. Chunki sifat mavsufdan ayrilmaydi. Endi bu yerda qaimatun bizatihi deyishdiki, sababni yeni bir sababi nima deganda, Mu'tazila guruhi nima dedi? Mu'tazila guruhi Alloh taolo mutakallimdir. Alloh taolo so'zlaydi. Lekin Alloh taolaning bu so'zini Alloh taolo o'zida so'zlamay, ya Lavhul Mahfuzda yaratdi o'zining kalomini, Lavhul Mahfuzda yaratdi. Yoki Jibril alayhisolamni yaratdi, yoki Payg'ambar alayhisolamni yaratdi vahiy orqali. Ya'ni shuni yaratdi. Unga so'zda Alloh taolo o'zi so'zlamaydi. Deb Mu'tazila guruhi aytadi. Demak Alloh taolaniki bu sifati Alloh taolaning o'zi tutmaydi, balki boshqa bir maxluqlarda, boshqa bir şeylarda namoyon bo'ldi deb shunda dedim, men shuning qarshi oldi qoimatun bizati. Alloh taolaning har bir sifati Alloh taolaning zoti bilan turdi. Bilak bir şey emas, Alloh taolaning zotiga tayinib namoyon bo'ldi. Hamda yani Mu'taziladagi bunday deyishligi sabab yani bu Alloh taolaning sifatini boshqa bir şeylarga tayinib turdi demek emas, balki Alloh taolaning sifati yo'q demekçi yani. Bunda da yani Alloh taolaning sifat deb ayirmasi yo'q. Alloh taolaning sifati Alloh taolaning zotining ayni, Alloh taolaning sifati o'xshash bir narsa, ikki narsa emas. Deb Mu'tazila shunda dedi. Va bu gapiga taqa nima bu gapiga bunda bir ahli sünnetki bunda bir itirazını bildirdi ular. Sizlar Alloh taolaning sifatlari ayrim bir narsa. Andın Alloh taolaning sifatlari va qudrat, ilm, takvindagi sifatlari va Alloh taolaning zoti emas dedinglar. Sizlar anda desanglar. Bunda gap, bunda tuvandikilik natijalar kelib chiqdi deb bizga bunda bir itiroz qo'ydi bu Mu'tazilalar. Yani sizlar bu sifatlarni bir boy narsa dedinglar. Alloh taolaning zotiga o'xshamaydigan bir narsa dedinglar. Yani Alloh taolaning zotidan g'ayri bo'lgan, yani Alloh taolo vojibul vujud degan hukmga o'xshamaydigan bir narsa dedinglar. Anda olgandan keyin bu deganinglardan Alloh taolaning g'ayrini qadim bo'lish kelib chiqdi va qadimlarning birmuncha qadimlarni bo'lib ketishi kelib chiqdi. Bundan birmuncha Xudoyim bor degan gap chiqadi bundan. Şunu bu gap intayin xatarlik gap. Nasar alamı 3 tane ilah var deb kapır olgan. Sizde 8 ya onun köp 99 tane süfti var deb otursanlar qanday o'tdi deb bunda bir qardım birini chaplaydi Mu'tazila ahli sunnat va jamoatga. Bunda bir qardım birini chaplaydi. Shuning bilan ahli sunnat va jamoat bunga javob berib deydi-ki: "Va hiya la huwa va la g'ayruh." Ya'ni u Allah biz demoqchi bo'lgan Alloh taolaning sifatlari u azaliy sifatları Alloh taolaning zoti bilan turgan azaliy sifatları bo'lsa, la huwa degan Alloh taolaning ayni emas va la g'ayruhu. Alloh taolaning g'ayri emas. Ya'ni bunda degani bu sifatlar Alloh taolaning ayni emas. Alloh taolaning ayni desak u chaqda Mu'tazila deydi bular qatı. Mu'tazila nimada Alloh taolaniki bir narsalarni bilish nuqtasini bilsak olim, bir narsalarni qadir bo'lish nuqtasini bilsa qadir, yani ayrim bir sifatida bir narsa yo'q deb bunda dedim, shu Alloh taolaning ayni emasligini Mu'tazilaga qarshi yani. Ayni bo'lsa jo'q Mu'tazila Alloh taolaning sifati yo'q degan bo'ldi. Vala g'ayru di Alloh taolaning g'ayri emas. G'ayri desa u joqda karamiya deganday Alloh taolaning sifatlari hammasi yangidan paydo bo'lgan narsalar deyish to'g'ri keladi. Yoki anda deyish to'g'ri kelmasa g'ayru desa u joqda Alloh taolaning sifatlarini bilsamiz qadim dedikmi? Alloh taolaning bilak shaxs o'sib joqda bilmish Xudoyim bor degan gap chiqadi. Shu Alloh taolaning sifatlari Alloh taolaning ayni emas, Alloh taolaning g'ayri emas. Alloh taolaning g'ayri emas. Endi nasıl bu bizga Mu'tazila guruhi bizga Nasaralarniki gapini
Ekep misal koy. Nasrali 3 tane Xudayım var degan şoňa kapır bolgan. Siz onda desň 8 süpeti var. Wa bu kapırsiz dep bunda itiraz böldigen bolsa bunuň berdigen jawabymız biz Allah Taala'nın kendimizde bu süfetli aynı memes dep Allah Taala'nın süfetlerini inkar kılmadık. Gayri memes dedik. Gayri memes deyiş arkalık birinci kadimlerinin kadimi ilahlarının peyda buluşu, köp buluşu ilahlarının köp buluşu diyen gap lazım gelmeydi bunundan. Nasrala nime üçün kafir oldu? Çünkü ulumunda dedi. Çünkü ula Allah Taala'nın bu üçkü böldü. Bir dada, oğul, mukaddes ruh, bazıları ana dep üçkü böldü. Üçkü bölüp onun kendiden ula ilim bula 3 tane sıfat Allah Taala'ga 3 tane sıfat belgiledi bula. Bir sıfatı vücut yani varlık sıfatı, bir sıfatı ilim, yine bir sıfatı hayatlık sıfatı dep üçkü böldü. Onun kendinin ilim sıfatı İsa Aleyhisselam'a düşken Allah Taala'nın ilim sıfatı İsa Aleyhisselam'ın bedene güçken İsa Aleyhisselam'ın bedene yötkelgen dep Allah Taala'nın sıfatlarını Allah Taala'dan ayrılıdığan, müstakil ayrılıp arcılıdığan bir nersige okşatın, bir nersige aylandığan. Şu sebepten bir yerde 3 tane ilah var diyen kıyımı çıkıp kaldı onun ki. Şu an 3 tane ilah var diyen göz karşı gelip çıktı ama biz andak demeyimiz. Hem de bir yerde ki la huve ve la gayru diyen yani bu sıfatla Allah Taala'dan acımaydı. Allah Taala'dan kat'i öz adı müstakil bir esemez. Kaimetin bizat Allah'ın zatıyla durdu. Allah Taala'nın zatından ayrılmaydıgan, ayrılmaz bir gövde bolgan bunda süpetle. Şunu olan bunun anasarın degen gepi çıkmaydı. Şuna Allah Taala'nın 99 ismi sıfatları hemmisi bardır, haktır. Bunun birinci Xudayım degen gepi çıkmaydı. Mu'tezilege birden gep. Hem de Mu'tezilinin içinden birisi söpsasa ya ki Mu'tezili olamdı o. Ya ki kim buluşunun katı nazar siz bir yerde Allah Taala'nın sıfatları Allah Taala'nın eyni Allah Taala'nın üzümü emez Allah Taala'nın gayrı emez dediniz. Bunda degeniniz bunda karmakka iki tane karma karşı nersini karmakka iki tane karma karşı nersini ten yok kılıp etkenlik. Hudi küçü bilen kündüzünü ten yok kılıp etkenlik. Bigen küçü memez kündüz memez degen de gep bu. Bu mümkün emez keptemdi. Küçü memez kündüz memez buluşu mümkün emez. Ya küçü gelse kündüz kötü, kündüz gelse küçü kötü. Anda iki tane karma karşı nerse küçü gündüz değil. Birisi kesi birisi gelişkilik. İkisi tan yok olmaydı, tan payda olmaydı. Küçüden gündüz tan payda olmaydı, küçüden gündüz tan yok olmaydı. Yani birisi bunda sual sokası. Allah Taala'nın aynı memez, Allah Taala'nın gayri memez dedi anla. Andın. Bunun da karmakka aynı memez digendikin. Karmak iki tane karma karşı nerse tan yok oluyor yani. Aynı memez. Digen aynı memez diyen gep, gayri diyen gep. Gayri memez diyen gep, aynı diyen gep. İkisi yok olup attığına. O mümkün emez. Karma karşı neresi ikisi yok oluşu mümkün emez. Birinci. İkinci ama da inçikilip karsak iki tane karma karşı neresini bir yer yakalık utken sonra bu diyen Allah. Yani aynı memez diyen gayri diyen gep sabit utken. Gayri memez diyen aynı diyen gep sabit utken. Demek iki gepni bir yerge yakam utken. Anladın. Bu kanda ola bunu bizge aynı memez gayri memez dep bizge bir hukum dep bildi dağla bu degen bir mümkün emas bolgan bir kalımıjanlık gepken bu dep bunu sual sorap kapqası bunu deymiz ki biz bir yerdeki Allah Taala'nınki sıfatları Allah Taala'nın nimesi emez. Yani aynı memez Allah Taala'nın üzüm emez degenimiz yani bunda demek çoğunumuz şu en hiç kimesmiş ya da Allah Taala'nın aynı mu emez degenimiz Allah Taala'nın üzüm emez Allah Taala'nın sıfatı degen. Yani Allah Taala'nın zatı yani vacibel vücud. Allah diyen isim el-ma'bud bihak yani taat amel ibadet kılışkı layık sazavar. Boğan zat diyen bu manası. Vacibel vücud diyen Allah Taala'nın ki zatının isminin ki ismi yani barlığı vacip boğan. Bu zat bolması bolmaydıkan. Barlığı vacip boğan zat diyen mana. Manını bildirdi. Hem de la huve diyen yani mesela bu sıfatlar mesela Allah Taala'nın ilim sıfatı mesela alsak. İlim sıfatı Allah Taala'nın ilim sıfatı bildiren hukum
Allah Taala'nın vacibel vücut degan süpütü bir okum o'xshamaydi. Mesela Allah vacibel vücut desek qaysi okum chiqdi bundan yani Allah Taala buluş kerak, Allah Taala bo'lmish bo'lmaydigan zot degan ma'no chiqdimi? Ilm degan Allah Taala ilmlik zot. İkisini okum belak-belak. Yani la huve degan gap yani Allah Taala'nınki zatının ismi bildiren hukum ne? Ma sifatlar bunu bildirmeydi. Sifatlar öz adı belak-belak ma'noni bildirdi. Şunun için Allah Taala'nın zatını bildiren hukmu bunu hukum emas demekçi. La huve degan. Allah Taala'nın üzüm emas demekçi o. Ve la gayru. Allah Taala'nın gayru emas demekçi oğlumuz. Nima demekçi? Yani gayri degan gap qanday olsa gayri o'tu. Qanday olsa boshqa o'tu. Bir narsa degan ikki narsa bor. Ikki narsani tushunasizlar. İki narsaning sizlar ikki narsaning birini yeni birisi yo'q olsa-mu tasavvur qilasiz kalanglarda. İki tane narsa var. Mesela Muhammed ile Ahmet de ikki adam var. Siz Muhammedni Ahmedni o'ylamasdinmi Muhammedni tushunasizlar. Sizlar Muhammed ile Ahmet de ikki narsa var. Muhammedni Ahmedni o'ylamaymi tushunasizlar. Muhammedni Ahmedni o'ylamaymi tushunasizlar. Lekin Muhammedni kallasi yo'q holatda tushunamiz. Muhammed desanglar Muhammed'in kallası yok halatda tushunamizlar. Demek gayri degan gapdan ashu bir narsani yeni boshqa narsalar bilan aralashtirmay ashuni ham o'ylay olasan, tasavvur qila olasanlar. Nima? Mushu gayri o'tu. Agar ashu bir narsani ashu boshqa narsalarni ayirib tasavvur qilolmaydigan, shuni o'ylasangligida hammasi birga ko'z oldingizga farq holatda bo'lsa, bu shu gayri o'tu. Demek Allah Taala'nın gayri emas degan gapdan yani bunun mefhumu emas deganlik emas, gayri emas Allah Taala'nın gayri emas deganlik yani sifatlar Allah Taala'dan ayrıladigan ayrım bir narsa emas. Anladın? Biz şunda Allah Taala'nı o'ylagan aman şu haman bizga Allah Taala'nın sifatlari ko'z oldimizga keladi. Allah Taala'nın sifatlarini shunda o'ylagan aman Allah Taala'nın sifatlari ko'z oldimizga keladi. Demek Allah Taala'nın sifatlari bilan Allah Taala'nınki zatı ayrılmaz bir gövde. Bunundan Nasrala degandek anda bir nima chiqmaydi ha. Nasrala degandek anda shirk aqidasi chiqmaydi balki la huwa va la g'ayru degan gapdan Allah Taala'nın üzüm emas, g'ayru emas degan gapdan bir yerda 3-xil bir hukm chiqadi. 3-xil yani 3-bir xil hukm deganimiz qaysi hukm? Yani Allah mefhum jihatda Allah Taala'nın zatı bildiğin hukum ne? Bu sıfatı bildirmeydi. Şu üzüm emas. Onu genedin gayru degenden yani Allah Taala'dan ayırıp qargılamaydı. Yani bu sıfatlarını Allah Taala'dan ayırıp qargılamaydı. Bu sıfatlar Allah Taala'dan ayrılmaydı. Şu Allah Taala'nın gayri emas. Degen bunda bir ma'no chiqdi. Xuddi bunun misali mesela biz 10 degan bir sanni ifade etmoqchi olsak, 10 degan bir sanni ifade etmoqchi olsak, 10 degan sanning tagida 1 2 3 4 deb 9gacha bo'lgan san bor. 10 degan sanning tagida. Shu sonlardan birikib 10 degan son vujudga keladi. Biz 10 degan sonni ifodalash uchun masalan 1 degan sonning mafhumi ayrim, hukmi. 2 degan sonning hukmi ayrim, 3 degan sonning hukmi ayrim. Aynda hukmi ayrim turug'liq biz 10 degan sonni ifodalash uchun birini shunda olib olsak 10 degan sonning ichidan birining mafhumi ayrim ekan deb olib olsak 9 qatu 10 degan son mavjud bo'lib turmaydi. 2ni olib olsak 8 qatu 10 degan son mavjud bo'lib turmaydi. Xuddi biz 10 degan sonni ifodalash uchun cho'qim birini tatib 10gacha hammasi mafhumi ayrim bo'lsa-mu ayrılmaz bir gavda qilishimiz birisidan birini ilovat qilolmaydi. İlovatsak 10 olmaydi, 10 ilovatsak 1 olmaydi. Demek xuddi shuningdek Allah Taala'nın sifatlaridan Allah Taala'ni ayırıp qarg'olmaydi. Allah Taala'nın gerçi Allah Taala'nın sifatları bildiğin hukmlar Allah Taala'nın zatı bildiğin hukmga o'xshamasmi? Yeni bir gap Allah Taala'nın sifatları bilan Allah Taala'nınki hamda misal taqribi hamda bir yaqinlashtirish uchun kelgan misal. Yani bu xuddi bir aynakka o'xshaydi. Bunda bir aynakka qarasanglar, aynakdagi ko'ringan sima, odamning simasi bu odamning bilak şeyim emas. Bu odamning yüzü emas, bu odam Taala'dan yaratdi. Ko'ringanda shu odamning surati, lekin u odamning bilak rasmi emas, u odamning yüzü emas, xuddi shunday. Ama o'zini deganlik emas, valillahil masalul a'la. Bas sizga tushuntirib bunda yaqinlashtirish. Xo'sh, endi Musannif rahimahulloh buni deb bo'lgandan keyin bizga bu sifatlarniki shunda so'zlab o'tib bizni isbotlamoqchi bo'lgan bu sifatlarning qaysi sifatlar ekanligini bizga tafsili birdan so'zlab bermoqchi. Bu sifatlar bo'lsa
ve hiye el ilmu. Bu sıfatlarının biri ilimdir. Yani Allah Teala'nın bu ezeli boğan, Allah Teala'nın zatı bilen turduğan, Allah Teala'nın ki zatı bildirgen hukumne bildirmeydiğen, Allah Teala'nın zatıdan ayrılmaydiğen, Allah Teala'nın zatının ayrılmayan bir başka bir şey olmayan, Allah Teala'nın zatının ayrılmaydiğen bu sıfatları olsa, bu sıfatlarının biri olsa, kaysı doğar? İlimdir. Yani ilim. Allah Teala'nın ilim sıfatı. Hem bu ilim degen, qanday sıfat desem, ilim degen, Allah Teala'nın ilim sıfatı bilinadigan. Allah Teala bilishlik ish bo'lgan, yani Allah Teala hamma şeyini biladi ama Allah Teala bilishlik ish bo'lgan her şeyini Allah Teala'nın ilim sıfatı şu bilinadigan her şey bilen alaqadar bo'lgan vaqtida ma'lumotlar likkide eshiladigan, ma'lumotlar bilinadigan bu sıfat nima deb ataladi? İlim sıfatı deb ataladi. Endi bu nima degan gap? Bu nima degan gap? Yani Allah Teala'nınki ilim sıfatı dikkat edirsiniz. Allah Teala'nın ilim sıfatı iki xil budur. Yani Allah Teala'nın ilmi Allah Teala'ya nispeten mengü ezeli, kadimi, ezelden tatıp bağ boğan, yanını peyda bulmayan sıfatlardır. İlim sıfatı. Hem de Allah Teala'nınki iki xil sıfatı, Allah Teala'nınki ilim sıfatını biz nispeten biz iki xil düşüneleyimiz hem de. Mahluklarına nispeten. Qanday iki xil düşünümüz Allah Teala'nın biri Allah Teala'nın ilim sıfatı bilen ma'lumotlar, yani bilinmekçi boğan, bilinadigan şeylerine oturuştuk alaka. Allah Teala'nın ilim sıfatı bilen bilinmekçi boğan narsalarning o'rtasidagi alaka. Mush alaka bir alaka var. Mush alaka noktasını bilsek iki xil bu alaka. Biri Allah Teala her qanday şeylerin qaysi zamanda, qaysi makanda, qaysi şekilde yüz berdiganligini, paydo bo'lganligini va qaysi şekilde yo'q bo'lganligini, paydo bo'lsa qanday bo'lganligini, paydo bo'lmasa qanday bo'lganligini hammani Allah Teala aniq biladi. Aniq biladi. Mesela Allah Teala ilmi ezelide, yani ezelden tatbik olmuş ilmide Muhammed degan balaning 2022 yılı 2022 yılı mançı ayının mançı günü saat mançı minut, mançı sekund, mançı dakika o'tgan vaqtida tug'ildi degan Allah Teala ilmi ezelide biladi. Lekin u işte yüz vermedi. İlmi ezelide Allah Teala'nın şu vaqtda tug'ilganligini Allah Teala ilmi ezel bilan biladi. Lekin bu işte yüz vermedi. Mana mavu Allah Teala'nın ilminin mavu tarafi nima deb ataladi? Yani ma'lumotlar bilan bo'lgan qadimiy aloqa. Allah Teala'nınki ilminiki ma'lumotlar bilan mavu tarafi, mushu taraf, mushu aloqasi demak qadimiy aloqa. Yani Allah Teala qadimdan tortib buning bunda bo'ladiganligini biladi degan bo'ldi. Endi yeni bir aloqa var. Yani Allah Teala'nın ilmi bilan şu ma'lumotlar, yani bilinmekçi olan şu ma'lumotlarni o'tirishdiki yangidan paydo bo'lgan bir aloqa var. Yangidan paydo bo'lgan bir aloqa. Yani yangidan paydo bo'lgan aloqa degan gapdan Allah Teala ilmi yangidan paydo bo'lgan degan gap chiqmaydi. Bas şu aloqa yangidan paydo bo'ldi. Yani şu ma'lumotlarga nisbatan bo'lgan şu aloqa yangidan paydo bo'ldi. Yani şu 2022 yılı mançı ayının mançı günü saat mançıdan mançı minut, mançı dakika, mançı sekund, mançı dakika o'tgan vaqtida Muhammed degan bala tug'ildi. Shunda ama şu tug'ilgan vaqtining o'zida Allah Teala şu tug'ilgan hamon buni tug'ilganligini Allah Teala bilib turdi. Tug'ilgan hamon Allah Teala şu tug'ilganligini bilib turdi. Mav bilish bu bilish mahluqat şu ma'lumotlarga nisbatan şu tug'ilganligini iborat mushu ma'lumotga nisbatan yangidan paydo bo'lgan aloqa. Andın. Allah Teala'nın qadimiy ilmi bilan şu ma'lumotlarni o'tirishdiki yangidan paydo bo'lgan aloqa nima? Mushu Allah Teala'nın şu an bilganligi. Endi bunda deganlik Allah Teala'nın ilmi yangidan paydo bo'lgan ilmi ekan, ma deganlik emas. Allah Teala'nın ilmi qadim, o'xshash ilmi qadim, lekin aloqa şu ma'lumotlarga nisbatan bo'lgan aloqa yangidan paydo bo'lgan. Endi Allah Teala'nın bu ilmi
mahlukatlarning ilmiga o'xshamaydigan yana bir tarafi. Masalan, bir cho'ng podshohdan birisi bir qonunda birini chiqib, bir buyrug'dirmaydi, farmonda birini tushirib, ma farmon falon yerda ijro qilinsin deb odamlarni avatgan bo'lsa, bu podshoh u farmonning ijro qilinganligini toki u odamlar berib ijro qilib, unga endi xat maktub yo'llab, men biz sizlarga bunday qildik demaguncha va yoki hozirgi zamonda telefonni olib yoki internet orqali xabar orqali mana biz bunday qildik demaguncha u podshoh uni qolmaydi. O'zi buyurgan bo'lsa-mu, u ishining ijro qilingani yoki ijro qilinmaganligi qolmaydi, nima? Lekin Alloh subhanahu va taolo taqaddasning ilmi unga o'xshamaydi. Alloh taolo ilmi azal bilan bu şeyning har şeyning qanday bo'lganligini, qachon bo'lganligini, qaysi shaklda bo'lganligini, bo'lsa qanday bo'lganligini, bo'lmasa qanday bo'lganligini Alloh taolo biladi. Ilmi azal bilan. Va shu ish yuz bergan hammasini bilib turdi. Yuz bergan hamman shuning qanday bo'lganligini, qaysi shaklda bo'lganligini, bo'lsa qaysi shaklda bo'lganligini, qaysi shaklda yo'q bo'lganligini Alloh taolo shu hamman bilib turdi. Hech nimaga tayanmay. O'zining ilm sifatidan biladi shuni. Hamda yana demak, Alloh taolaning ilmi aloqaga ma'lumotlarga nisbatan aloqa jihatdan ikki turga bo'linadi degan gap ma'nosi shu. Masalan, qad sami'allohu qawlallati tujadiluka degan masalan. Alloh taolo sen bilan jidallashgan ayolni ovozini Alloh taolo angladi dedi masalan, angladi. Bu Qur'on Karim azaliy masalan. Alloh taolo angladi desa, bu qanday gap bu? Burun ayol tug'ilishdan, dunyoga kelishdan burun Alloh taolo anglamadilar uni deb meni ko'nglim kelib qolsa, Alloh taolo ilmi azal bilan bu ayolning munda deydiganligini Alloh taolo biladi. Ilmi azal bilan falani chaqda manchi hijriyaning manchinchi yili manchi soat manchi minut o'tganda Alloh taolo falani ayolning munda deydiganligini Alloh taolo ilmi azal bilan biladi. Alloh taolo o'zini anglaydiganligini biladi. Undan keyin shu ayolning shu degan gapiga nisbatan Alloh taolaning şu hamon shu ayolning shu gapini anglaganlik degan hamon shuni anglaganligi shu ayolniki gapiga nisbatan bo'lgan aloqa. Yangi paydo bo'lgan aloqa, ya'ni Alloh taolaning anglishining yangi paydo bo'lganligi yoki ilmining yangi paydo bo'lganligini bildirmaydi. Endi ikkinchisi vel qudra. Yani Alloh taolaning azali bo'lgan, Alloh taolaning zoti bilan turadigan, Alloh taolaniki Alloh taolaning zoti bildiradigan hukmni bildirmaydigan, Alloh taolaning zotidan ayrilmaydigan bu sifatlarniki yana bir bo'lsa qudratdir. Ya'ni Alloh taolaning qudrat sifati. Endi qudrat sifatiga qanday sifat desa, qudrat sifati deganlik yani Alloh taolaniki qudratidagi ishlarga ta'sir ko'rsatadigan sifatdir. Endi Alloh taolaning qudratli ishlar degan gap hamma ish degan gap. Alloh taolo innalloha ala kulli shay'in qodir. Alloh taolo har shayga qodirdir. Yani demek Alloh taolo qiladigan ishlarga ta'sir bevosita ta'sir ko'rsatadigan sifat nimadir? Qudrat deb ataladi. Alloh taolo o'z qudrati bilan insonni yaratdi. Alloh taolo o'z qudrati bilan osmon zaminni yaratdi deb buni deydi masalan. Yani endi biz bu Alloh taolo qudratiga tayinib bir yaratgan o'z yordam berganda bunda tushunganlik, bunda bilsa, bunda tushunib so'zchilik ahmoqlik, dötlik. Alloh taoloning qudrati Alloh taolodan sirt bir narsa emaski. Alloh taoloning qudrati Alloh taolodan boshqa bir narsa emaski. Demek Alloh taolo o'z qudrati bilan bunda qiladi deganlik, ya'ni Alloh taolo o'zi qiladi deganlik. Alloh taolo qudrat Alloh taoloning o'zining. Bilak Alloh taolo o'ziga qalam xos. Alloh taoloning qudrati hech kimda yo'q. Alloh taoloning boshqa bir narsa emas qudrat degan. Anladın? Endi şu bilib kerakki, ahli sünnet ve cemaat aqidasini ichidagi Maturidiya guruhi bilan Ash'arilar guruhining ichida shu qudrat sifati kelganda bir lafziy ixtilof bor. Bunda tashqi, yuzaki ixtilof bor. Bu ixtilof bo'lsa Maturidiya guruhidagi mashayixlar deydiki, qudrat degan qudrat
sıfatun musahhiha, irade muracciha ve tekvin muassira deydi. Tekvin muassir. Allah Teala'nın tekvin sıfatı muassir. Her kadar işlerini kılışka tesir gösterdiğin sıfatı Allah Teala'nın tekvin sıfatıdır. Allah Teala'nın kudret sıfatı olsa teyarlap biydi. Şeylerin ki peyda buluşuğa, şu yarılışığa, şu işinin kılınışığa tayya şerait hazırlap bitken sıfatı kudret. İrade degen iki manımı kısım bulduğun, manımı kısım bulduğun işinki ikisinin birini haslap bergen. Kudret, sıfat, irade ve şu işini kılan kun da feyekun. Kun desi boğan sıfatı olsa tekvin deydi Maturidiye maşayihleri. Hem de İmam-ı Eş'ari olsa tekvin degen bir sıfat, tekvin degen sıfatını, sıfat fiiliyani bunu sıfat kadim demektir. Belki el-kudra Allah Teala öz kudretiyle her şeylerini yaratıtı her şeylerini kıtıdap hemmeni şu kudret degen sıfatki yığıncaklap ekilidir. Şuna Maturidiye mezhebiga asaslanganda sıfat maani 8 yani tekvin kıtılıdı. Eş'ariye mezhebiga qaraganda göre Eş'ariye mezhebiga göre sıfat maani 7'dir. Endi Allah Subhanahu ve Teala ve Tekades'nin sıfatlarının biri kudrettir dedik. Yani kudret. Yeni bir sıfatı Allah Teala'nın. Hem üçüncü sıfatı değil, birincisi eylem, ikincisi kudret. Üçüncü Allah Teala'nın ki ezeli boğan, Allah Teala'nın zatı bilen turduğan, Allah Teala'nın üzümü emes, gayrim emes boğan sıfatı üçüncü sıfatı hayat sıfatıdır. Hem de Allah Teala'nın bu hayat sıfatı bu mu bir ezeli sıfattır. Bu mu ezel tatbağan sıfat. Yani bu şunu Allah Teala'nın hayat sıfatı bilen Allah Teala'nın ki ilimlik buluşu, kudretlik buluşu, anlayıcı buluşu, körgücü buluşu, irade kılıcı buluşu, mükevvin yoktan bakıcı buluşu diyen sıfatların hepsi Allah Teala'nın hayat sıfatı bilen doğrudur. Çünkü hayat boğan adam yani Allah Teala'nın ki hayat diyen sıfatı Allah Teala'nın ilimlik, kudretlik, anlayıcılık, körgücülük, yoktan bakıcılık sıfatlarının şu sıfatlar bilen sıfatlanışının doğru bulunduğunu doğrulaydıgan bir sıfat hayat diyen. Şunda sıfatlar için hayat buluş gerek. Hayat bulmayan şahsın küçü olmaydı. Hayat bulmayan şahsın ilmi olmaydı. Hayat olmayan şahs anlamaydı. Hayat olmayan şahs görmeydi diyendek. Yani demek hayat bulgan şahs alim buluş. Hayatın alim bulsa hayatın içinden budu. Yani hayat boşluğunda alim budu demek demez. Yani hayat bulmasa alim bulmaydı. İlim bugün için hayat buluş gerek. Kül için hayat buluş gerek. Xuddi şunu degemdi. Velillahi'l meselul ala. Allah Teala'nın hayat sıfatı, mündaq sıfatlı, kudretli buluş için çok bir hayat buluş gerek. Hayat buluş gerek. Vel kuvve. Emdi. Kuvve degen kudret sıfatı. İnnallaha huve'r-razzaku zul kuvvetil metin dedi. Huve'r-razzaku zul kuvvetil metin. Yani kuvve degen kudretniki intayın en yukarı pellesi. Yani kudret ile kuvve bir manada demek emdi. Allah Teala'nın ki sıfat manası bir kuvvettir. Yani kudretle kuvve ikisi bir manada, ikisi bir sana sakut. Onun için Allah Teala'nın ki ezeli boğan, Allah Teala'nın zatı bilen turduğan, Allah Teala'nın ki mefhumedin, Allah Teala'nın isminin mefhumedin ayrım boğan, Allah Teala'nın ki zatından ayrılmaydıgan sıfatlardan yine bir bolsa es-sem'u anlaş sıfatı. Allah Teala anlaydı. Her şeyini anlatıp durdu. Her şeyini anlatıp durdu. Onun için Allah Teala'nın yeni bir sıfatı olsa el-basar. Yani körüş sıfatı. Allah Teala her şeyini körüp durdu. Hoş. Hem de Allah Teala
anglash, kurish degan bu ikki sifat bilan her şeyini intayin kamil, tuluq, %100 iniq holatda anglaydi, iniq holatda ko'radi. Bizning ko'rishimizga o'xshash anda xato ko'rib satgan, chalib ko'rib satgan ish yo'q. Alloh taolo ash qurt qo'ng'izlarning mangan yinik ovozini anglab turdi. Tumtalik qorong'u kechida bir qor toshning tepasida mangayotgan qor chumilini mu Alloh taolo ko'rib turdi. Biz hatta en inchga mikroskoplarni ishlatib ko'rmaydigan farishta, jindan iborat bir necha narsalar bor. Anladın? Masalan, viruslarni ko'rolmaydigan shuncha ilg'or mikroskop durbullar farishtalarni ko'rolmaydi, jinlarni ko'rolmaydi. Biroq Alloh subhanahu va taolo taqaddas hammasini ko'rib turdi. Hammasining ehtiyojini, zarur, tazarruini degan gaplarni anglab turdi. Alloh taolaning anglashi, ko'rishi sezgi a'zolar yo'li bilan emas. Sezgi a'zolar Alloh taolo ko'z bilan, quloq bilan, ko'z bilan ko'radigan, quloq bilan anglaydigan ish yo'q. Ya'ni bizniki qadimgi tillarimizda bor, Alloh taologa ko'rgili ko'z, anglig'ili quloq kerak emas degan gap bor. Chunki nima ish qilmoqda deganda Alloh taolo laysa kamithlihi shay. Alloh taolo o'xshaydigan hech narsa yo'q degandan keyin demak biz Alloh taoloning anglashini, Alloh taoloning ko'rishini Alloh taologa o'xshatmaslik uchun qanday qilish kerak? Ya'ni ko'z bilan ko'rmaydi, quloq bilan anglamaydi. Demak Alloh taolo ko'rgili ko'z kerak emas, Alloh taologa anglig'ili quloq kerak emas. Bu şeylar hammasi bir odat. Bizning ko'zimiz, bizning quloqimiz bu xuddi bir nima o'xshaydi amaliyotda, bir pozga o'xshaydi pozga. U pozining ichida tok bo'lmasa, poz yanmaydi. Alloh taolodan bizga shu narsani kurash, shu narsani anglash quvvati Alloh taolodan bizga kelmasa, xuddi tok kelganda kelmasa, bizning ko'zimiz ko'rmaydi, quloqimiz anglamaydi. Quloq bo'lgan bilan anglamaydi, ko'z bo'lgan bilan ko'rmaydi. Shu hayron qolmoq. Ko'zimiz qanday ko'riladi, quloqimiz qanday anglaydi deb hayron qolmoq. Bu ko'z, quloq degan narsa Alloh taolo bizga shu cho'tgan quvvatni Alloh taolo bizga yo'llab bermasa, shu ham ko'rmaydi bu narsa. Nurg'ulgan ko'z odamlar ko'rmaydigan, qarg'alab qoladi. Nurg'ulgan odamlar quloq panglab qoladi. Quloq quvvati anglamaydigan. Demek bu Allah subhanahu wa ta'ala taqaddas yani anglash, kurashni iborat kuchni yaratib bersa, ko'rg'ulutu anglagulut. Agar yaratib bermasa, ko'rg'ulamaydi, anglagulaydi. Demek ve ovozniki, Alloh taolaniki ovozlarni anglashimi unda. Bizniki bunda bizning ovozni anglashimiz quloq orqali anglaymiz, yine bizga ovozlar havo iqimi orqali quloqimizga eqib kirdi. Ovozlar. Şu orqali anglaymiz. Anladın? Allah subhanahu va taolo taqaddasini anglashganda havo iqimiga muhtoj emas, quloq a'zoga muhtoj emas. Allah subhanahu va taolo taqaddas o'zining sam' sifati bilan anglaydi, ko'rish sifati bilan, basar sifati bilan ko'radi. Endi Alloh taolaning anglashimi, Alloh taolaning ko'rishimi qadim. Qadim, bu ikkisini qadimligidan anglanadigan narsalarning, ko'riladigan narsalarning qadimligi lazım gelmeydi. Biz 5 so'zlab o'tgandik. Anladın? Masalan, qad sami'allohu qawlallati tujadiluka ayetdiki Alloh taolo bunda degan ayolning gapini angladi dedikmi? Angladi degandan Alloh taolaning anglashi degan qadim tusa. Alloh qadimni tatib anglatgan zot tusa Alloh taolo. Bunu angladi deganimizdan bu ayollar qadimni tatib olmadilar billah degan anda emas buning ma'nosi. Alloh taolo qadimni tatib anglatdi degan Alloh taolo anglaydi. Lekin bu ayolniki degan gapini angladi deganligi turganda Alloh taolo degan vaqtida Alloh taolo degan vaqtida angladi. Alloh taolo qadimiy ilmi bilan, ilmi qadimiy bilan o ayolning anda deydiganligini bildi va anda deydiganligini anglaydiganligini Alloh taolo bildi. Ma'u qadimiy anglash deganlik. Endi şu hamon deganligini şu hamon degan vaqtida anglaganlik shu deganda bu nimaga şu masmuat, ya'ni angladigan şu şeylarga nisbatan bo'lgan Alloh taolaning qadimiy anglashining aloqasi. Paydo bo'lgan aloqasi deb ataladi. Mana yangidan paydo bo'lgan aloqa, o yeni bir tarafı şu qadimiy aloqa, yangidan paydo bo'lgan aloqa deb ikkiga ayirib, 5 ta ayirib o'tgan edik. Yeni bundoq chiqib aytganda Alloh taolaning ilmi azali, ilmi haqiqa. Anglashimi haqiqiy yani azali anglash, haqiqiy anglash degan, yani amaliyotda anglash degan. Ikki buni tushunsa. Alloh taolo
ilmi ezeldi munda deb bilib bir ishni, ondan keyin amaliyotda shu ishning bo'g'ini ilmi haqiqat deb ataladi, azal tartibini ilmi azali deb ataladi. Demak bu shunday. Lekin bulardan u ma'lumotlarning, masmuatlarning, mubsaratlarning yangidan nima qadimdan tortib bor ekanligi kelib chiqmaydi. Bu xuddi misolga bersak, nima o'xshaydi desa, masalan birdan tugrukni hisob qilaylik, bir tugruk. Men tugrukni atrofida aylansam, bu tugruk birdan o'ng yonimda bo'ladi, birdan so'l yonimda bo'ladi, birdan oldimda bo'ladi, birdan keyinimda bo'ladi. Bu demak, bu tugrukniki har tarafdan men midlab tursam, tugrukniki taraflarini o'ng tarafimda, hali so'l tarafimda, hali oldimda, hali keyinimda bo'lib qolishi tugrukning o'zgarib turganligini bildiramdi yoki mening o'zgarib turganligimni bildiramdi desa, mening o'zgarib turganligimni bildirdi. Men aylanib turgandan keyin tugrukniki yo'nalishi o'zgardi, tarafi o'zgardi. Xuddi shuningdek bu Alloh taolaniki bu diguvchilarning gapini shuman anglashib, shuman bilishini o'zi Alloh taolaning ilminingki yangi paydo bo'lganligini bildirmaydi, balki bizning ishimizning yangi paydo bo'lganligi. Bizning ishimizning yangi paydo bo'lganligini bildirdi. Oxiratdagi xulosa kalam shu. Allah Teala'nınki biz ilim süpti, kudret süpti, hayat süpti, semi süpti, basar süpti deb 5 süpetinde bulduk mu? 6. süpti olsa vel iradetu vel meşi'eh. Allah Teala'nın irade süpti. Yani Allah Teala'nın ezeli boğan, Allah'ın zatlarını turduğan, Allah Teala'nın üzümü bomboğan, gayrim bomboğan bu süpti. Biri olsa yani 6. süpet irade vel meşi'eh. İrade kılış, hayiş. İrade, hayiş süpti Allah Teala'nın. Hem de Allah Teala'nın bu irade, hayiş diyen bu iki süpti olsa muhassistur. Muhassis. Yani muhassis diyen ne yapacak? Allah Teala yağmur yağdırışkımı kadir. Yağmur yağdırmaslıkımı kadir. Hem de Allah Teala irade süpti bilen yağmur yağdırmaslıktan iki Allah Teala'nın kudretli işime, iki kudretli işinin birine nima qiladi? Tanlaydi. İrade süpti bilen. Yani yağmur yağdıray. Yağmur yağdıray. Ma'lum bir vaqtda, ma'lum bir makanga yağmur yağdıray. Anladın? Deydi. Yani demek ikkinchi qadir Allah Teala. Allah Teala nisbeten taskin deb gap yo'q. Masalan, bizga nisbeten yuğan eg'ir manchi kilolar, yani 50 kilolar taşdan meni ko'tarish, kichik bir shag'ilni ko'tarishdan tas bizga nisbeten. Lekin Allah Subhanahu va taologa nisbeten o'xshash. Allah Teala'ga qiyin ish yo'q bu yerda. Allah Teala her şey oson Allah Teala. Allah Teala'nın kudretini oldida hamma şey nima? Oson. Lekin şu şeyniki birini tanlash, ixtiyor qilish, birini şu ma'ni qilishni o'zi nima deb ataladi? İrade, hahish deb ataladi. Anladın? Yeni biri bu irade hahishniki biz tushundish uchun ikki xil hukmni bilish kerak. Biri Allah Teala'nın oldida hamma narsa qudretini oldida hamma narsa o'xshash. O'xshash bo'lgan narsani birini tanlash degan bo'ldi. Yeni biri Allah Teala'nın ilmi şu Allah Teala'nın iradesi bilen boğan işqa tabi. Allah Teala'nın ilmi Allah Teala'nın iradesi bilen kudreti bilen boğan işqa tabi. Bu din nima degan gap desa, bunu en inchki mesele. Yani Allah Teala ilmi ezelide mundaq deb yozgandikan, mening mashum mundaq bo'ldi. Allah Teala ilmi ezelide meni namoz o'qimayotgan deb yozibdikan, men shu namoz o'qimadim. Bu gap bu Jabriyya degan ozg'in payg'ambarning gapi bu. Bu gap aqmaydi. Balki ish qanday? Yani Allah Teala men namoz o'qimaganligimni Allah Teala bilganligi uchun bu namoz o'qimaydi deb yozibdikan. Men namoz o'qimaganligimni bilganligi uchun Allah Teala namoz o'qimaydi deb yozibdikan. Ma to'g'risi ma. Demak, yani Allah Teala'niki ilmi azalisi nimadan keyingi to hodisani yuz bilishdan, shu ishni yuz bilishidan orqada turdi degani keyin paydo bo'lganligi emas. Alloh taolo ilmi azalda buni yozib qo'yib bo'lganlik. Lekin mening munda qiladiganligimni bilganlik uchun Alloh taolo bilganlik uchun nima qilibdi?
Shunda yozgan. Shuning uchun Alloh subhanahu va taolo taqaddas bizga juz'iy ixtiyor, ya'ni iroda bir bo'lak irodani Alloh taolo bizning qo'limizga bergan. Yipni uchi bizning qo'limizda. Shu namoz o'qay deb o'qiydigan, o'qimaydigan shu iroda qilish. Shunda iroda qilish huquqi. Namoz o'qay deyalaymiz. Namoz o'qay deb shunda tirishqanimiz Alloh taolo bizga namoz o'qish kuch-quvvat ato qilibdi. Biz askilik qilay deyalaymiz. Shu askilik qilay deb iroda qilib shunda tirishqanimiz Alloh taolo askilik qilishga meni kuch-quvvat ato qilibdi. Demak, bu iroda huquqi bilan biz yaxshi, yomon mukofotlarga, jazolarga uchraymiz. Anladın? Menchalik demoqchi o'g'lim, Alloh taolaning iroda, xohish degan sifati ikki xil bilan ifodalanadi. Birisi Alloh taolo ikki ishning ichidan, Alloh taolaning qudratidagi ishdan ikki ishning ichidan birini tanlaydi irodasi bilan. Birini tanlaydi. Endi bu tanlab yuz bergan ish yinini mo'ydan bo'lmaydi. Alloh taolo majburiy yuz bergan Alloh taolo yuz bergan ish Alloh taolo ilmi azalda yazayotganligini emas, ilmi azalda yazayotganligini emas, mush ish mushunda yuz berdiganlik shuni Alloh taolo yozgan. Mush ish mushunda yuz berdiganligi uchun, masalan, Alloh taolo texnik aytsak bu gapni. Bir banda bir askilik qilmoqchi, askilik qilishni iroda qildi. Shu hamon Alloh taolo bu bandaga shu askilik qilish degan ishni Alloh taolo shu hamon yaratib berdi. Alloh taolo iroda qilib, yaxshilik askilik ichidan askilikni iroda qilib Alloh taolo shu bandani yaratib berdi. O banda iroda qilganlik uchun yaratib berdimi? Bu odamning bu askilikni qilganligi Alloh taolo ilmi azalda taqdirda bu askilikda bezayotganligidan emas, balki shunda askilik qiladiganlik uchun Alloh taolo shunday yozgan. Ma'u intayin ichki masala. Yani iroda xohish masalasiki intayin ichki masala. Endi bizniki bu yuqorida bitta so'z aytgan bu gaplarimizdan Alloh taolaniki xohishi, biz masalan Alloh taolaniki irodasi, Alloh taolaning xohishi qadimdir dedik, ha? Alloh taolaning irodasi, Alloh taolaning xohishi qadimdir dedik. Qadimdir dedik. Demak, bir paytli kishilar Alloh taolaniki mashiati qadimdir, ya'ni xohishi qadimdir, irodasi yangidan paydo bo'lgandir. Alloh taolaning zoti bilan turdi dedi. Buni raddiya qildik. Buni raddiya qilgan bo'ldik. Chunki biz mashiat bilan qadim, mashiat bilan irodani ikkisi o'xshash qadim sifat deb atadik. Ikkinchi paytdagi ayat borki, ular Alloh taolaniki o'z ishiga bo'lgan irodasi, Alloh taolaning o'zini bir ishini iroda qilishi nima deganlik bo'ldi? Uning ma'nosi Alloh taolo zo'rlanguvchi emas. Alloh taolo g'ofil qoluvchi emas. Alloh taolo mag'lub bo'lib, yengilib ketguchi emas. Erkin ish qiluvchi degan bo'ldi ma'nosi. Ondan murid iroda degan ma'nosi. Endi Alloh taolo o'ziniki ish emas, boshqasining ishini iroda qilishi deganning ma'nosi Alloh taolo uni buyrug'uchi degan bo'ldi deb bunda ma'no aytganlar. Buningga raddiya qaytadi. Buningga raddiya qaytadi. Nima deb? Birinchisi Alloh taolaning irodasi deganlik nima deganlik? Alloh taolaning irodasi deganlik, ya'ni ikki maqdur Alloh taolaning qudratidagi ikki ishning birini tanlaganlik. Ikki ishning birini Alloh taolaning tanlaganligi, Alloh taolaning iroda qilganligi bo'ldi. U ishni qilganlik emas. U ishni buyurganlik emas. U ishni qilganlik emas, u ishni buyurganlik emas. Endi bir odam Alloh taolaning ma'ashni iroda qildi, sizlarning ma'ashni iroda qildi desa, Alloh taolo ma'ashni buyurdi degan bo'ldi deb ma'no aytganligiga bo'ldigan javob qandoq bo'lsin. Alloh taolo har bir mukallafni iymon chiqib berdi. Yani ya eyyuhan nas ubudu rabbakumul-lezî halaqakum. Ey insonlar, sizlarni yaratgan Parvardigorga ibodat qilinglar. Iymon aytinglar deb Alloh taolo buyurgan tursa, aminu deb buyurgan tursa, ajab amaliyotda va sayil vajibat degan qolgan ibodat, namoz o'qinglar, zakot beringlar deb buyurgan tursa, hamma insoniyat iymon etib endi ibodat qilishga buyurgan tursa, amaliyotda shu mukallaflarning ichida musulmonlardan kofirlik jiq tursa, Alloh taolo velav sha'ala vaqa, agar Xudoyim uni xohlagan bo'lsa, agar shularning musulmon bo'lishini, shularning hammani bir millat bo'lsa xohlagan bo'lsa, albatta yuz beradi bu ish. Demak, iroda, mashi'a degan amr boshqa gap, ya'ni buyruq boshqa gap. Nima? Iroda,
meşiyet, hayiş başka gap. Allah Teala eğer halisa maşallahu kan ve ma lem yeşe lem yekun. Anladın? Fealun lima yurid. Allah Teala irade kılası kıtu. Lakin Allah Teala bazısı bendelerini işi buyuruyor. Namaz okunla da buyuruyor, bendeler namaz okumaydı. Harak işmanla da buyuruyor, bendeler harak işiyor. Demek Allah Teala'nın emri ile Allah Teala'nın iradesi bu ikisi ayırmış. Bunun kendi Musa İbrahim Allah dedi ki vel fi'lu ve tehliku ve terziku dedi. Hem de ma 3 sıfat üçüncüsü yıktığı bilen tekvin sıfatıdır. Yani fiil Allah Teala'nın demelerine işlerini kılışı, urunduşu, işlerini kılıp uruluşu ve tehlik degen Allah Teala'nın yaratışı. Yani ve tehlik degen ne demiş ki vel halku deb ketib yaratış dediyse halq degan gapniki mahluk degan ma'nosini bor. Halq, mahluk degan ma'nosini bor. Buningda masdarni so'zlab ism maf'ulni iroda qilishni oid ko'p qo'llanganlik uchun arab istilohida halq degan vel fi'lu vel halqu deb fi'lu sulasi mujarrad babini bo'lganligini halqu deb sulasi mujarrad babini keltirmay balki ve tahliq sulasi mazid babini keltirdi nimishqa shu kichikgina qalbida bir nima bo'lmasin, qalbda bir kichikgina bir shak shubham bo'lmasin deb. Va talziqu degan rizqi bilish. Rizqi bilish degan bu, ya'ni Alloh taolo takvin sifatiga qo'ygan al-fi'lu va at-takhliq va at-tarziq degan hammasi ash 5 so'zlab o'tgan 5 tiki 7si umumiy 7si ya'ni ilm, qudrat, hayat, quvvat, sama', basar, irada, mashiya, kalam degan moyatisi nima? Sifat zatiya. Endi va takvin degan yani fi'il, takhliq, tarziq ma uchun nima? Sifat takviniya. Yani sifat fi'liya deb ataladi. Allah Taola'nın bir ishni qilishi, Allah Taola'nın yaratishi, Allah Taola'nın rizqi berishi, Allah Taola'nın tiriltirishi, Allah Taola'nın o'ltirishi degan bu sifatlarning hammasi nima deb ataladi? Sifat fi'liya deb ataladi. Sifat zatiyaga qarama-qarshi ikki sifat. Sifat zatiya, sifat fi'liya deb. Sifat subutiya, sifat salbiya deb uni o'qitdik. Sifat maani, sifat ma'naviya deb uni o'qitdik. Endi hozir shu sifat takviniyaga qarag'an fi'lu va tahliq va tarjiq degan sifatning hammasi sifat takviniyaga qaytadigan sifatlar. Shunga oid bo'lgan sifatlar. Endi ishlat shuni bilishimiz kerakki, Alloh taolaning 99 ism sifatlarining hammasi Allah Teala'nın sıfat zatiye, sıfat fiiliyesini içi kirib ketadi. Anladın? Bir işte kilish. Bir işte kilish degan ait sıfatlar hammasi tek sıfat tekvinning ichiga kirdi. Allah Teala andaq, Allah Teala mundaq, Allah Teala andaq mundaq deydigan sifatning biri sıfat zatiyega kirib ketadi. Shuning bilan hamma sifatlar shu 7 xil sifat, 8 xil sifatniki ichiga kirib ketadi. Yani demek bunu bizge Ehl-i Sünnet ve Cemaat maşayihleri 99 ismin sifatini yok deganlik emas, belki şu sifatlarning hammasi mush sifatlarning ichiga kirib ketadiganligini bildirdi. Hammasi qadim, hammasi azali, hammasi Allah Taolaning zoti bilan turgan sifatlar bo'lganligi uchun bizga shuni bir texmi oddiylaştırıp, qolaylashtirib bergan gap. Eng oxirdagi Allah Taola'nınki 8-ci sifati bo'lsa nima? Vel kalam. Allah Taola'nın kalam sifatidir. Allah Taola'nın azali bo'lgan, Allah Taola'nın zoti bilan turadigan, Allah Taola'nınki zotining hukmi bu sifatniki ma'lum sifatning hukmi Allah Taola'nın zotining hukmi bo'lmagan. Ve Allah Teala'nın zatının bu sıfattan ayırıp qaraydigan bo'lmaydigan sıfatlardan bir sıfat olsa Allah Teala'nın kalam sıfatıdır. Kalam sıfatıdır. Endi Allah Teala'nın bu kalam sıfatı bu kalam sıfatının bazısını ataladi. Kur'an deb ataladi. Kalam sıfatının bir kısmı bazı hammasi mesela bazısı Kur'an deb ataladi. Anladın? Şu biz hozir harflardan tuzilgan, ovozlarimizdan o'qiladigan, qalblarimizda yod ilinadigan, sahifalarga yoziladigan
şu Kur'an-ı Kerim kalam lafzi deb ataladi. Şu Kur'an-ı Kerim ko'rsatgan ma'no har qaysi tilda bo'lsin, qo'y arab tili bo'lsin, xohi uyg'ur tili bo'lsin, xohi ingliz tili bo'lsin, har qanday tilda bo'lsin, şu Kur'an-ı Kerim ko'rsatgan o'xshash ma'noning o'zi nima? Kalam an-nafsi deb ataladi. Kalam an-nafsi deb ataladi. Endi Alloh subhanahu va taolo taqaddasniki kalam an-nafsi desak, ya'ni o'rtaq. Hamma tilga o'rtaq gap. Kalam lafzi desek Kur'an-ı Kerim. Kalam lafziyasi Kur'an-ı Kerim. Bu Allah Teala'nın kalamının bir kısmı. Yani Allah Teala'nın kalamı Süryan tilida bo'lganda İncil. Allah Teala'nın kalamı İbran tilida bo'lganda Tevrat. Yani Allah Teala Tevrat'ni İbran tilida tushirdi. İncilni Süryan tilida tushirdi. Kur'an'ni Arap tilida tushirdi. Arap tilida tushirdi. Demek bunun içindeki hamma muhim bo'lgani şunun ma'nosi, mazmuni o'xshash. Mazmun, xuddi bizniki Uyg'ur tilimizda mesela mushukni biz chaqira olsak pish deymiz. Haydota olsak pishta deymiz. Arablarcha desa mushukni chaqira olsa pis deydi. Haydota olsa bissa deydi. Ya'ni shuni har millatniki bir narsalarni ifodalashi og'zaki, lafz, so'z jihatdan o'xshamagani bilan ma'no jihatdan o'xshash. Ya'ni ma'no jihatdan o'xshash. Bir yerdeki demek çok önemli. Kalam. Allah Teala'nın kalamı diyorlar. Kur'an-ı Kerim Allah Teala'nın kalamının bir kısmı. Tabi bu kalamı lafziye. Şu kalamı lafziye arkalık biz Allah Teala'nın kalamı nefsiyesini biliriz. Hem de kalamı nefsiye denen nereden çıkan dese? Çünkü her kanda bir işi buyurmakçı boğan, tosmakçı boğan, bir işini haber kılmakçı boğan adam, yüzünün köngüldeki kelgen gepni köngül kelgen bir ma'nini deb bir adamni tosmoqchi yoki buyurmoqchi yoki xabar qilmoqchi bo'lgan odam o köngülga kelgan gapni ya buni og'zaki iborat surish orqali yoki xat yozish orqali yoki ishorat qilish agar g'achilab qolsa ishorat qilish orqali bo'lsa meni bu shu köngülga kelgan gapni ifodalaydi. İfadelaydi. Biroq Allah subhanahu va taolo taqaddas, Allah subhanahu va taolo taqaddas xat yozmay turibmi? Bir ibarette bir sözlemeye durupmu, işaret kılmaya durupmu Allah Teala yine maksatlarını ifadesi yani biz bilmediğimiz her kıl yoldan ifadeler Allah Teala kadir. Hem de Allah Teala'nın kalam sıfatı Allah Teala'nın ilim sıfatı hoşumaydı. Kalam sıfatı ifadeleyen kumne ilim sıfatı ifadelemeydi. İlim sıfatı ifadeleyen kumne kalam sıfatı ifadelemeydi. Demiş kadıgen çünkü ben insan belçakta yüzü bilmediğin dersinde ma depreşi mümkün. Bilmediğin dersinde söyleşi mümkün. Yani bilmediğin dersinde ben bölüp mevun deyişim mümkün. Belki belçakta da ağızda diyen gapniki xilafı bilişim mümkün. Yalga edişim mümkün belçakta. Konuda bilek gapni bilip ağızda bilek gapni deyişim mümkün. Ya bir teselli bir üçün. Belçakta bilmediğin gapni bilip deyişim mümkün. Demek ilim bilen kalamni ağızda çıkan yani kalam bile ilim diye bilek gap. Bilek kummuş kişi. Allah Teala'nın kalam sıfatı yani iradenin gayri. İradegi hoşumaydı. Çünkü kişi belçakta yüzü irade kılmayan işini sözle buyurup yüzü irade kılmayan konuda irade kılmayan işini buyuruşu mümkün. Mesela bir hücayinin birisi bir kulunun ki kattık askerlikini bilip onu askerlikini bir meydana bir çıkıyor da onu bir işi buyurdu. Ya pul bir mani epkinden de bunu hıyanet kıldığını bilip pul bir ihtimalı bilip mani işinden de ameliyatı hıyanet kıldı. Bunun onun işi buyurganlığı onu ki amraklıkıdın. Ama belki bunun da askerlikini meydana çıkıyor için buyurganlık. Mesela demek konuda aşağıdaki ki işi buyuruşunu konu tatmaydı işi buyurdu. Demek emir bilen demek irade bilen kalam diyen bu ikisi başka gap. Yani kalam bilen emir ilişkisi demiş ki bağımlılık gap demiş ki ağız ağırlık buyurdu hem de. Anladın. Bu Allah Teala'nın ki kalamın nefsiyesi kalamın lafzı ile işki gibi dedik şimdi ama. Yani kalam nefsiden gap Arap tilinde işletilgen bir gap mı? Arap tilinde işletilip bakan bir gap mı dese? Ahtal'da bir tane şair şunda şöyle okuyan ki innel kelame lefil fuadi ve innema cu'ilel lisanu alel fuadi delila diye.
Gap degan yurakni butu, jin gap degan yurakni butu, kalam degan yurakni butu. Til degan faqatla yurakka bir ko'rsatkich qilindi. Til degan yurakdagi gapga bir alomat, belgi. Og'zimizdan chiqqan gap degan faqat yurakdagi gapga nima alomat. Asli gapning o'ni yurakda butu deb kalamin nafsini arab tilida nuqsini bitganda tilda qo'llanilgan bir gap. Umar roziyallohu anhu degan men ashu Rasululloh deb ketib Bani Saqif qabilasiga borachaqda Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu Umar roziyallohu anhu shaga berib shu ansarlarga xalifalik ish haqida gap qilmoqchi bo'lgan vaqtida Umar roziyallohu anhu deydi: "Inni zavvartu fi nafsi maqalatan." Men ko'nglimda ashularga gap qilib bir qattiq bir so'zni tayyorladim. Bir so'zni rastlab bir gapni tayyorladim deydi ko'nglimda. Ko'nglimda bir gap demoqchi bo'ldim. Lekin Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu menga shart qilib shu daqiqa men demoqchi bo'lgan gapni hamma to'liq dedi, deydi Umar roziyallohu anhu. Ba'zi vaqtda masalan ko'nglimda bir gap paydo bo'lsa, desam bo'ladimi, demasam bo'ladimi deb ko'ngilga desabda bir gap ketdi. Demak, mushu ko'ngildagi so'zning o'zi nima kalam nafsi deb ataladi. Endi xo'sh, kalamni biz kalam lafzi, kalam nafsi deb ikkiga bo'lgan bo'ldik. Endi bu kalam degan yani umumiy yani Allah Taola'nın kalamining barligi, Allah Taola'nın so'zlaydiganligi, Allah Taola'nın so'zligi ekanligiga dalilingiz nima desa, Qur'oni Karimda kelgan necha oyatlar. Va kallamallohu Musa taklima. Necha oyatda Allah Taolo payg'ambarlarga gap qilganligi, mutawatir holda keldi. Payg'ambarlarga gap qilganligi mutawatir holda keldi. Va yana birga kalam degan sifat bir odamga, bir shaxsning kalam degan sifati bo'lmasdan gap qilish mumkin emas. Bu aqlli bir gap ham nima bu? Aqlli. Ya'ni gap qilolmaydigan odam gap qildi degan gap bu aqlga sig'maydi. Xuddi shuningdek Alloh taolo kalam sifati bilan so'zlaydi, Alloh taolo so'zlay oladi. Lekin Alloh taolaning bu so'zlashi bizning harf, ovoz degan bizniki insonning so'zlaganiga o'xshamaydi. Chunki laysa kamisli shay. Biz Alloh taolaning har bir sifatini isbotlashdan burun isbotlash bilan birga nima qilishimiz kerak? Alloh taolaning maxluqlarga o'xshab qilish tilpini nima rad qilishimiz. Uni oldini olishimiz kerak. Alloh taolaning maxluqqa o'xshab qilishni paklab olishimiz kerak. Alloh taolo so'zlaydi, so'zlay oladi. Lekin bu so'zlashi bizniki til, og'iz, harf, ovozlar bilan emas, to'g'ri. Alloh taolo o'zi biladigan, o'ziga loyiq ravishda o'zining kalam sifati bilan so'zlaydi. Endi mana bir şey keldikmi? Bir şey kelgan vaqtida shu aniqlandiki, Alloh taolaniki 8 xil sifati borligi. Bu sifatning biri sifatul ma'ani deb atamiz bir atalg'ida, yana bir atalg'ida sifat zatiyya, takvin sifatiga ham yuqorida so'zlab o'tgan takvin sifatiga ham sifat fi'liyya. Demek Allah Teala'nın 8 xil sifati vardır. Qalan asma sifatının hammasi şu 8 xil sifatni ichiga kirib ketadi. Bu 8 xil sifat o'z birinchisi ilm, qudrat, hayat yani ilm birinchisi, ikkinchisi qudrat, uchinchisi hayat, to'rtinchisi sam', beshinchisi basar, oltinchisi iroda, yettinchisi takvin, sakkizinchisi kalamdir. Va axiru da'vana alhamdulillahi rabbil alamin va sallallohu ta'ala va sallama ala xayri xalqi Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin.